Eron İsrailga hujum qildi. İsrail Eron tomonidan uchirilgan 300 ta raketa va dronlarning 99%ini urib tushirganini aytdi. Yaqin sharqda sodir bo'layotgan voqealar tafsiloti bilan Ozodlik studiyasida men Sadriddin Ashur. Assalomu alaykum. Yakshanbaga o'tar kechasi Eron Isroilga dronlar va raketalar bilan yalpi zarbalar yo'lladi. Ikki mamlakat bir-biriga dushman bo'lsa-da, bunaqasi birinchi marta yuz bermoqda. Shu paytgacha Suriya, Livan yoki Yamandagi Eron paraz guruhlargina vaqti-vaqti bilan Isroilga zarbalar berib turgan. Eron Isroilga qarata yuzlab kamikadze dron uchirdi. Bu haqda shanba kuni kechqurun Isroil mudofa armiyasi Sahal ma'lum qildi. Dronlar bir necha turkum qilib yo'llangan. Keyinroq esa qanotli va ballistik raketalar ham uchirilgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. 14 aprel Toshkent vaqti bilan soat ertalab 3:45 larda Isroilda havo trivogasi sirenalari yoqildi. Erondan uchirilgan dronlar va raketalar Isroil havo hududiga kirgan edi. Isroil havo mudofa tizimi havodagi nishonlar, xususan Quddus ustidagi nishonlarni urib tushirdi. Toshkent vaqti bilan soat 4 holatiga ko'ra dron yoki raketa biror bir obyektga borib tekkaniga doir ma'lumot yo'q edi. Faqat Isroil hududidagi badaviylar manzilgohlaridan birida 10 yashar o'g'il bola yaralangani xabar qilindi. Eron bir kechada Isroilga 300 dan ortiq dron va raketa uchirdi. Ularning 99% urib tushirildi deya xabar qildi Isroil harbiylari. Mamlakat qurolli kuchlari to'liq faoliyat ko'rsatayotgani va keyingi qadamlarni muhokama qilayotganini bildirdi. Bugun Eron yaqin sharqdagi vaziyatni keskinlashtiruvchi juda og'ir qadamni qo'ydi. Biz Isroil fuqarolarini himoya qilish uchun hamma narsani qilyapmiz. Eron o'tgan kechada Isroil hududiga dron va raketalari bilan to'g'ridan-to'g'ri zarbalar berdi. Kecha tunda Eron Isroilga qarshi 300 tadan ortiq raketa va dronlar bilan hujum boshladi. Eron tahdidi Isroil mudofaa kuchlarining havo va texnologik ustunligi bilan to'xtatildi. Biz Isroil hududiga uchirilgan raketalar va dronlarning 99%ini urib tushirdik. Bu juda muhim strategik yutuq. Iordaniya o'z havo hududini buzgan har qanday dron yoki raketani urib tushirishidan ogohlantirdi. Isroil televideniyasi AQSh va Britaniya harbiy samolyotlari Iroq-Suriya chegarasi hududida Isroilga uchirilgan bir necha dronni urib tushirishda ishtirok etgani xabarini berdi. Eron Isroilga qarata zarba berajagi haqida so'nggi kunlarda o'z manbalariga tayangan holda ko'plab ommaviy axborot vositalari yozdi. Muhtamal hujum to'g'risida jumladan AQSh prezidenti Jo Bayden ham ogohlantirdi. Shanba kuni kechqurun Eron Islom inqilobi muhofizlari korpusi bayonot bilan chiqib, Isroilning Damashqdagi Eron elchixonasiga bergan zarbasiga javoban Isroil hududidagi muayyan hadaflarga qarata o'nlab dron va raketa bilan zarbalar yo'llanganini bildirdi. Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Humayniy ijtimoiy tarmoqlarda zararkunanda sionist rejimi jazosini oladi deb yozdi. Eronning BMTdagi vakolatxonasi bayonot e'lon qilib, unda mazkur hujumni Damashqdagi konsulxonaga berilgan zarbaga javob deb atadi. Isroil Damashqdagi voqea uchun javobgarlikni rasman o'z bo'yniga olmagan. Bayonotda aytilishicha, buni yakuniy nuqta deb hisoblash mumkin, biroq Isroil AQSh ko'magida Eronga oid nishonlarga yana hamla qilgudek bo'lsa, Tehron yanada qudratli zarbalar yo'llashga tayyor. Oq uy Eron Isroilga hujum boshlagani haqidagi xabarlarni tasdiqladi va Qo'shma Shtatlar Isroil xalqini va uning o'zini mudofaa qilish huquqini qo'llab-quvvatlayotganini ma'lum qildi. Eronning xatti-harakatlarini Buyuk Britaniya ham keskin qoraladi. Olinayotgan xabarlarga ko'ra, AQSh havo mudofaa kuchlarining yaqin sharqdagi bazalarda turgan uchoqlari Isroilga yo'llangan dronlarni yo'q qilishda ishtirok etgan. Eron dronlari Isroilga yetish uchun bir necha soat uchishi kerak. Isroillik harbiylar mamlakat havo hududidan tashqari 100 dan ziyod dron urib tushirilganini aytishmoqda. Dronlar hujumini daf qilishda Buyuk Britaniya va Iordaniya havo kuchlari ham qatnashgan. Avvalroq AQSh ommaviy axborot vositalari o'z manbalariga tayanib, Eronning muhtamal zarbasi qurama shaklda, ya'ni dronlar va raketalarni qo'llagan holda amalga oshirilishi haqida yozgan edi. Hujum harbiy nishonlarga qaratilgan deyish mumkin. Ayni paytda uning kuchini baholash mushkul, biroq yuzlab dron va raketalar uchirilgani aniq. AQShning ismi ochiqlashini istamagan mulozimi ABC kanaliga ular soni 400-500 ta bo'lishi mumkinligini aytgan.
Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu shanba kuni kechqurun xalqqa telemurojaatida mamlakat hukumati Eron tarafidan bo'lajak to'g'ridan-to'g'ri hujumga shayligini ma'lum qildi. Bu Isroil aholisini front orti qo'mondonligining ko'rsatmalariga so'zsiz rioya qilishga chaqirdi. Shuningdek, Eron Isroilga zarba bergudek bo'lsa, bu oqibatsiz qolmasligini aytdi. Avvalroq front orti qo'mondonligi yaqin 2 kun ichida Isroildagi barcha ta'lim muassasalarini yopishga farmoyish bergan edi. Avvalroq xabar qilinishicha, yakshanbaga o'tar kechasi Iordaniya o'z havo hududini bir necha soat yopib qo'ygan, uning ortidan Iroq ham fuqaroviy aviatsiya uchun o'z havo hududini yopdi. Isroil ham Ben Gurion xalqaro aeroporti va mamlakat o'rtasidagi havo kengligi bir necha soatga yopilajagini ma'lum qildi. O'z navbatida Rosaviatsiya Rossiya va shirkatlarining Iordaniya, Isroil va Iroqqa reyslari vaqtincha to'xtatilganini bildirdi. Mazkur choralarning Eronga daxli yo'q, chunki u parvozlarga cheklov qo'ymagan. Yana ma'lum qilinishicha, Isroilning o'nlab jangovar uchoqlari havoga ko'tarilgan. Ta'tilga chiqib, Delaware shtatida dam olayotgan AQSh prezidenti Joe Biden yaqin shartda vaziyat keskinlashgani tufayli ta'tilni to'xtatib, Washingtonga qaytdi. U vaziyatni hukumat a'zolari va Milliy xavfsizlik kengashi bilan birga muhokama qilmoqda. Pentagon bayonotiga ko'ra, AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Isroil mudofaa vaziri Yoav Gallant bilan so'zlashib, Washington Isroilni Eron va mintaqadagi Eronparast kuchlar tarafidan bo'lajak muhtamal hujumlarda qo'llab-quvvatlajagiga ishontirgan. Isroil Livandagi Hizbulloh harbiy tuzilmalariga havo zarbalari berdi. Isroil armiyasi e'lon qilgan videoda Livandagi Hizbulloh harbiy infratuzilmasiga zarbalar berilgani aks etgan. Eronning mintaqadagi eng qudratli ittifoqchisi G'azo urushi boshlanganidan beri Isroilga hujum qilib kelayotgan Livandagi Hizbulloh shia jangari guruhi yakshanba kuni erta tongda Isroil bazasiga raketa zarbalari berganini da'vo qildi. Eron qo'llab-quvvatlaydigan Hamasning 7-oktyabr kuni Isroilga hujumidan so'ng boshlangan urush mintaqadagi keskinlikni kuchaytirib, yaqin sharqning Livan va Suriya kabi davlatlari tomon yoyildi. Eronliklar Isroilga uyushtirilgan hujumni bayram bilan qarshi oldi. Yuzlab eronlik mamlakatning Isroilga qarshi hujumini nishonlash uchun Tehron ko'chalariga chiqdi. Yig'ilganlar Isroilga o'lim deb hayqirmoqda. Umid qilamizki, bu hujum Isroil vayron bo'ladigan darajada davom etadi. Isroilning jazosi to'liq bo'lishi, G'azo xalqiga qilingan shafqatsizlik javobsiz qolmasligi kerak. Bu harakat bilan biz kuchli qasos o'tini qisman qondirdik. Umid qilamizki, bu hujum Isroilni yo'q qiladigan darajada davom etadi, dedi ismini oshkor qilmagan eronlik. Eron kecha kechqurun Isroil tomon birinchi marta to'g'ridan-to'g'ri raketa va dronlar bilan hujum qildi. Hujum 1-aprel kuni Isroilning Damashqdagi Eron konsulligiga uyushtirgan hujumga javob sifatida amalga oshirildi. Isroil hujumida konsullikning 7 nafar zobiti halok bo'lgan edi. Yuzaga kelgan eskalatsiyadan so'ng AQSh Isroilni harbiy tomondan qo'llab-quvvatlashga va'da berdi. Dunyo yetakchilari Eronning Isroilga qarshi hujumiga munosabat bildirmoqda. Yakshanba kuni dunyo yetakchilari X ijtimoiy tarmog'ida Eron kecha tunda yuzlab uchuvchisiz uchoq va raketa bilan Isroilga hujum boshlaganidan xavotir bildirishdi. AQSh davlat kotibi Antony Blinken hujumni qoraladi. Vitse-prezident Kamala Harris prezident Joe Bidenning milliy xavfsizlik guruhi bilan uchrashuvi suratini joylashtirdi. Ularning Isroil xavfsizligini qo'llab-quvvatlashib, temirdek mustahkam ekanligini ta'kidladi. Isroilning BMTdagi elchisi Gilad Erdan 13-aprel kuni BMT xavfsizlik kengashi raisi elchisi Vanessa Fraser nomiga yo'llagan uzun maktubini e'lon qildi va unda g'azabni bildirib, Eronning bu jiddiy qonunbuzarliklar uchun so'zsiz qoralash uchun yig'ilish o'tkazilishini talab qildi. Fraser X ijtimoiy tarmog'i orqali Eron hujumini qoralagan post bilan javob berib, ular faqat mintaqani yanada beqarorlashtirishga xizmat qilishlarini qo'shimcha qildi. Eron aprel oyi boshida Suriya poytaxti Damashqdagi konsulligiga uyushtirilgan zarba uchun Isroilni ayblab, qasos olishga va'da bergan edi. Isroil hujum uchun javobgarlikni na rasman tasdiqladi, na inkor qildi. Eronning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi missiyasi shanba kungi hujum Damashq hujumiga javob bo'lganini tasdiqladi va masala yakunlangan deb hisoblash mumkin deb qo'shimcha qildi. Isroil va Eron o'nlab yil davomida ashaddiy dushman bo'lib kelgan. Biroq bu uchinchi davlatlardagi bir-birlarining aktivlarini nishonga olish yoki proxy kuchlarni qo'llash o'rniga birining tuprog'iga birinchi to'g'ridan-to'g'ri hujum bo'ldi.
Bugungi ana shular dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim voqealarni ozodlik bilan birga kuzating. YouTube'dagi kanalimizga obuna bo'lishni va ko'proq odam ko'rishi uchun ushbu video ostidagi like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.